Assalomu alaykum, hurmatli ustoz. Men UMFT universiteti talabasi Latif Abdulloh, dasturiy injiniring guruhi K3-guruh. Bugun sizlar bilan C++ dasturlash tilining eng muhim ko'p qo'llaniladigan ma'lumotlar tuzilmalaridan biri hisoblangan vektor va ular bilan ishlash, dinamik massivlar va xotiralar boshqaruvi mavzusidagi birinchi mustaqil ishimni ko'rib chiqamiz. Avvalo vektor nimaligini tushunib oladigan bo'lsak, scg vektor bu C++ standart kutubxonasiga tegishli bo'lgan elementlar xotirada ketma-ket joylanadigan o'zgaruvchan o'lchamli dinamik massivdir. Oddiy statik massivlardan farqli ravishda vektorning hajmini oldindan qat'iy belgilash shart emas, chunki uning hajmi dastur davomida element qo'shilgan sari avtomatik ravishda kengayib boradi va xotiraning heap, ya'ni dinamik qismiga joy ajratiladi. Elementlarning xotirada ketma-ket joylashishi kesh samaradorligini ta'minlaydi, ya'ni protsessor kesh L1, L2 bilan ishlashda maksimal tezlikka erishiladi. Eng muhimi, xotira boshqaruvi avtomatlashtirilgan dasturchi tomonidan qo'lda delt operatori orqali xotirani tozalash talab etilmaydi. Dasturkor buni avtomatik bajaradi. C++ dasturlash tilida vektorni bir nechta usulda e'lon qilishimiz mumkin. Bosh vektor int v nuqta virgul shaklida e'lon qilsak, 0 elementga ega bo'lgan boshlang'ich bo'sh vektor yaratiladi. O'lchamli va standart qiymatli yaratish vektor int v qavs ochilgan 10,5 qavs yopilgan nuqta virgul ko'rinishida yozsak, xotirada birdaniga 10 ta elementlardan iborat va barchasining boshlang'ich qiymati 5 bo'lgan vektor hosil bo'ladi. Listda ko'rishingiz mumkin. C++ 11 standartidan boshlab vektor int v barobar figurali qavs 1,2,3 va qavs yopilgan nuqta virgul shaklida elementlarni to'g'ridan to'g'ri ro'yxat orqali berib o'tishimiz mumkin. Vektor elementlarida murojaat qilishning ikki xil asosiy usuli bor va ular bir-biridan xavfsizlik hamda tezlik jihatidan farq qiladi. Operator to'rtburchak qavslar chegarani tekshirmasdan to'g'ridan to'g'ri xotira manziliga murojaat qiladi. Shu sababli u juda tezkor ishlaydi, lekin indeks xatoliklarni tekshirmaydi. Add oddiy qavs funksiyasi murojaat qilinayotgan indeks vektor chegarasidan chiqib ketganligini tekshiradi va agar xatolik bo'lsa, stg out of range istisnosini exception qaytaradi, ya'ni bu usul xavfsiz hisoblanadi. Bundan tashqari, vektorlarning birinchi elementiga tezkor murojaat qilish uchun front funksiyasidan eng so'nggi joylashgan element qiymatini olish uchun esa back funksiyasidan foydalanamiz. Vektorlar bilan ishlashda ikkita muhim tushunchani ajratib olishimiz lozim. Bular size va capacity. Yangi xotira ajratmasdan turib vektor o'z ichiga sig'dira oladigan maksimal elementlar sonidir. Vektor batamom bo'shligini tekshirish uchun esa empty funksiyasi ishlatiladi. U size 2 barobar 0 holatida true qiymat qaytaradi. Vektor to'lganda, ya'ni size ko'rsatkichi
capacity yangilashib, yana yangi element qo'shilganda relation ya'ni xotirani qayta taqsimlash jarayoni yuz beradi va vektor sig'imini odatda 1,5 yoki 2 barobargacha ortadi. Endi vektor elementlarini boshqarish funksiyalariga to'xtalsak, eng ko'p qo'llaniladigan funksiya bu pushback bo'lib, u yangi elementni vektorning oxiriga borib qo'shadi. Amortizatsiyalangan vaqt murakkabligi O1 ga teng bo'ladi. Popback bu funksiyasi esa vektorning eng so'nggi elementini xavfsiz ravishda o'chirib tashlaydi. Uning ham tezligi O1 dir. Agar bizga vektorning ixtiyoriy qismiga, masalan, boshiga yoki o'rtasiga element qo'shish yoki u yerdan o'chirish kerak bo'ladi, insert va erase funksiyalaridan foydalanamiz. Bu funksiyalar qolgan elementlar xotirada surishga majbur bo'lgani uchun vaqt murakkabligi O n ni tashkil etadi. Ushbu jadvalda vektor ustidan amal bajaruvchi qo'shimcha muhim funksiyalar keltirilgan. Clear vektorning barcha elementlari o'chiradi va hajmni qavs ichida O va qavs ichida n murakkabligida 0 ga tenglashtiradi, 0 ga teng tushiriladi. Races n vektor hajmini ntaga o'zgartiradi va kengaytirilgan yangi elementlarni 0 bilan to'ldiradi. Receiver belgilangan n dona element uchun xotirani oldindan band qiladi, sig'imni o'chiradi va ortiqcha relationlarning oldini oladi. Swap v ikkita vektorni elementlari va xotira ko'rsatkichlari o'zaro juda tez qavs ichida O1 da almashtiriladi. Ascension n va val mavjud tarkibni butunlay o'chirib, uning o'rniga nta yangi belgilangan qiymat bilan qayta to'ldiriladi. Bo'ylab harakatlanishda iteratorlardan keng foydalaniladi. Iterator elementlarga ketma-ket kirishni ta'minlaydigan va xotira manzillarini ko'rsatuvchi aniqli ko'rsatkich pointer analogidir, analog hisoblanadi. Bayesian funksiyasi vektorning eng birinchi elementiga ko'rsatsa, handle funksiyasi oxirgi elementdan bitta keyingi xotira koordinatsiyasiga ishora qiladi. Teskari yo'nalishda, ya'ni vektorlarning oxiridan boshiga qarab aylanib chiqishi uchun esa Bayesian va Rand reverse iteratorlardan foydalaniladi. Cycle va iterator yordamida vektor elementlarini ekranga chiqarish tasvirlangan. Nazariy bilimlarni mustahkamlash uchun amaliy misol ko'ramiz. Bu dastur foydalanuvchidan nta son kiritishni so'raydi. Ular dinamik ravishda vektorga yig'adi, so'ngra o'sish tartibida saralab ekranga chop etiladi. Kodda ko'rib turganingizdek, dastlab vektor va saralash uchun algoritm
kutubxonalarini e'lon qilganmiz va vPushBack temp orqali elementlar dinamik qo'shiladi. Source vBayesian vHandle funksiyasi esa vektorni o'sish tartibida saralab beradi. Yakunda Rayleigh-Basset for-lab yordamida elementlar qulay usulda ekranga chiqariladi. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, vektor zamonaviy C++ dasturlashining asosi hisoblanadi. Ular xavfsiz va optimal va moslashuvchan dinamik xotira bilan ishlash imkonini beradi hamda standart massivlardan har tomonlama ustunlikka ega. Ushbu mustaqil ish talablariga muvofiq kamida 11 slayddan tayyorlandi. Kod namunalari tushuntirildi va topshiriq to'liq bajarildi deb umid qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.